Xullas, bu oxirgi najot video murojaat qilish sababi. O'zbekistonda minglab talabalar kontrakt pulini kamaytirish yo'lida onlayn norozilik harakati olib bormoqdalar. Ular pandemiya davrida oilalarining moliyaviy sharoiti og'irlashib qolgani va an'anaviydan masofaviy shaklga o'tkazilgan ta'lim sifatining yanada tushib ketganini o'z talablariga asos sifatida keltirmoqdalar. O'zbekistonda talabaga aylanish doimo qiyin bo'lib kelgan. Bu istakdagi yosh yigit-qizning avval zamon talablariga javob bermaslikda tanqid qilingan test tizimi sinovlari chig'irig'idan o'tishga tayyorgarlik ko'rish, so'ng esa sohada keng avj olgan korrupsiyaning ko'rinmas dog'larini yengib o'tishiga to'g'ri kelar edi. Biroq O'zbekistonda bo'lajak talabaning yo'liga g'ov bo'lguchi to'siqlar faqat bu emas. 2020-yilda mamlakatda qariyb 1,5 million yosh yigit-qiz o'qishga kirish uchun hujjat topshirgan, ammo ularning 10% qismidan ham kami yoki bor yo'g'i 140 ming nafarga yaqini joriy yilda talabaga aylanish baxtiga muyassar bo'lish imkoniga egadir. 1 million 400 mingdan ziyod yosh esa kelasi yil omadini sinashga yoki yorqin kelajagini boshqa yerda ko'rishga majbur. Fikr tug'ilishi tabiiy. Shuncha imtihon o't sinovlardan o'tib olib o'qishga ilingan yoshdan baxtli inson bo'lmasa kerak bu dunyoda. Albatta, mandat kuni ijobiy natijadan xabar topgan har qanday didas qattiq inson va uning yaqinlarining ko'zidan yosh chiqishi tabiiy. Ota-onalar esa ta'lim sifati qanchalik past ekani va o'qishdan so'ng diplomlarning aksari sandiqqa otilishi haqida eshitavergeniga qaramay, farzandining kelajagi uchun o'sha mashhur holatdagidek mol holini sotib bo'lsa-da, uni o'qitishga tayyor. Keling, yuqorida gap ochganimiz talabalarning noroziligiga to'xtalsak. Ayni vaqtda Telegram guruhlarida birlashgan 10 minglab talabalar pandemiya oqibatida masofaviy ta'limga o'tilgani, ammo ta'limning bu ko'rinishi o'qitish sifatini yanada tushirib yuborganini ta'kidlamoqda. Ularning da'vo qilishicha, bunday sifatsiz ta'limning narxi mos ravishda past bo'lishi lozim. BBC bilan suhbatlashgan talabalarning boshqa da'vosi esa pandemiya davrida ko'plab oilalarning moliyaviy og'ir sharoitga tushib qolganidir. Talabalarning so'zlariga quloq tutishdan avval O'zbekistondagi oliygohlar kontrakt narxlariga nazar tashlasak, ayni vaqtda oliy ma'lumotga ega bo'lish uchun O'zbekistonda yiliga o'rtacha 9-11 million so'm to'lash talab etiladi. Bir qarasa bu katta raqam emasdek ko'rinadi, ammo bu summa mamlakatdagi ko'plab oilalarning yarim yillik, hatto yillik daromadiga teng. May oyida Markaziy bank e'lon qilgan raqamlarda esa aholining o'rtacha oylik daromadi 2 milliondan 4 milliongacha tashkil etishini ko'rish mumkin. Endilikda esa minglab talabalarning noroziligini ommaga yetkazayotgan bu yoshlarning so'zlariga quloq tutsak. AQShning bir nechta universitetlari talabalarning talablariga binoan yangi o'quv yili yilida kontrakt miqdorlarini kamaytirdi. Bunga sabab ta'limning masofaviy shaklda boshlanishidir. Masofaviy ta'lim an'anaviy ta'lim shaklidan ko'ra sifati pastroq va masofaviy ta'lim va an'anaviy ta'limning narxi bir xil bo'lishi bu talabalar uchun adolatsizlik. Yangi o'quv yilidan boshlab kontraktlar qisqartirilishiga yetarlicha argumentlar bor, biroq eng asosiysi sifat va past sifat uchun adolatli narx belgilanishi kerak. Oliy ta'lim vazirligidan kontrakt miqdorini tushirishni so'rayman, sababi kontrakt miqdorining o'zgarmasdan qolishi bizga sifatsiz ta'limni qimmat bahoga sotib olishga olib keladi. Undan tashqari karantin davrida talabalarning aksariyat holati kontrakt to'lab o'qishi hisobiga moliyaviy jihatdan qiynalib qolgan. Aynan shu davrda talabalardan yana kontrakt so'rash, undan tashqari onlayn o'qitishga olib kelish bu menimcha talabalarga nisbatan qilinayotgan nohaqlik hisoblanadi. Balki bitta, balki ikkita, balki undan ham ko'p kontrakt o'qiydigan oilalar bor. Siz talab qilayotgan kontrakt summasi amalda talabalarni o'qishdan qaytarish bilan bog'liq bor. 5 oy davomida davlatning aytganini qilib uyda o'tirgan oilalar endi nima qilsin? Kecha bir aka-uka bilan gaplashganimda shunday vaziyatning guvohi bo'ldimki, o'sha aka-uka oilaviy sharoit yetishmovchiligidan shaharga borib, ofitsiantlik yoki boshqa ishlar qilib kontraktini to'lagan. Endi bo'lsa hozirda hech qanday restoran va ofitsiantlarga bo'lgan talab yo'qligi uchun ular hech qanday ishlamayapti. Hattoki shu gapni aytishdiki, biz o'sha o'qishdan umidimizni uzdik. Kunini zo'rg'a ko'rayotgan oilalar siz talab qilayotgan kontraktda qayerdan topib bersin? Fikrimni uzr kesib aytadigan bo'lsam, oliy ta'lim puli mavjud bo'lgan oliy tabaqa vakillari uchunmi? Davlatning aytganini qilgani uchun talabalar endi nima o'qishdan haydalish kerakmi? Xo'p, gapiramiz esa gap ko'p. Kontraktni arzonlashishga faktlar juda ko'p. Hozir sizlar faqat o'sha moddiy texnika deyapsizlar, lekin sharoit yo'q talabalarni ham o'ylashinglarni iltimos qilib qolardim. Chunki hozir deyarli ko'pchilik doimiy daromadidan ajralgan, ishlamayapti hech qayerda.
shularni ham inobatga olib, masofaviy ta'lim oddiy an'anaviy ta'limdan ancha sifatsizroqligini ham hisobga olgan holda kontraktni arzonlashishlarini iltimos qilib qolaman. Darhaqiqat, xalqaro tajribaga ko'ra masofaviy ta'lim an'anaviysidan ko'ra sezilarli darajada arzon turadi. Bundan tashqari, asr boshidan beri O'zbekiston kabi rivojlanayotgan davlatlarga urg'uni ko'proq masofaviy ta'limga berish tavsiya qilib kelinadi. Sababi, masofaviy o'qitish tizimi bilan ancha ko'proq yoshlarni ta'limga jalb etish mumkin. Biroq O'zbekiston sharoitida bu tizimni keng ko'lamda shakllantirishda jiddiy to'siqlar mavjud. Norozilik bildirayotgan talabalar ushbu muammoni ham tilga olib o'tganlar. To'g'ri, pandemiya boshlangandan so'ng O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalari sharoitdan kelib chiqqan holda masofaviy ta'limni tashkil etdi. Masofaviy ta'lim deyilganda birinchi o'rinda internet sifati va tezligi muhim ekanligini hisobga olsak, barcha talabalar uchun birdek sharoitlar yaratilishi kerak. Internet bilan foydalanish masalasi. To'g'ri, shahar va markazda yashaydigan talabalar uchun bunday imkoniyatlar yetarli darajada yaratilgan. Lekin qishloq joylarda va chekka hududlarda internet tezligi 3G chiqmayotgan bir paytda kontraktni katta miqdorda qo'yilishiga sabab nima? Biz bunchalik kontraktni nima internetdan topgan ma'lumotimizni ko'chirish uchun modulga tashlash uchun to'laymizmi? To'g'ri aytishlaringiz mumkin, internet tezligi bizning muammo emas, Uztelekomga murojaat qilishlaringiz kerak deb aytishingiz mumkin. Lekin yana bir jihat borki, biz o'sha Oliy ta'lim vazirligiga kontrakt to'laymiz. Hech qanday Uztelekomga emas, demak mas'uliyat Oliy ta'lim vazirligi bo'ynida bo'lishi kerak. Xorijiy mustaqil institutlar hisobotlari, xalqaro va mahalliy kuzatuvchilarning fikriga ko'ra, O'zbekiston oliy ta'lim tizimida bozor mexanizmlarini joriy etish vaqti allaqachon yetib kelgan. Ya'ni oliygohlar talabalarni o'z mulki emas, balki mijozlaridek ko'rishni boshlashi, ularning talab istagiga quloq tutgan holda ikki tomonga ham manfaatli takliflarni ilgari sura olishi lozim. Ayni vaqtda davom etayotgan harakatga bosh qo'shgan talabalarning Telegram guruhidagi muhokamalarga razm olinsa, ular o'zlarini allaqachon mijoz o'laroq hisoblay boshlagani ko'rinadi. Bu talabalar o'zlarini sifatsiz deya baholayotgan xizmatga qimmat narx to'lamoqchi emas. Ular agar yangi o'quv yilida ham o'qish masofaviy shaklda davom etsa, kontrakt pulining 50%ga qadar kamaytirilishini talab qilmoqda. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi talabalarning bu talabiga qanday munosabat bildirayotganiga o'tishdan avval ushbu masalaning huquqiy tomonlariga to'xtalishni istagan bo'lar edim. Kontrakt pulining kamaytirilishini istayotgan talabalardan kelgan xabarlarga ko'ra, mazkur harakat yetakchilariga nisbatan allaqachon turli idoralardan bosimlar bo'lmoqda. Ular ochgan Telegram guruhi a'zolari atigi bir necha kun ichida 90 ming nafardan oshib ketgani, biroq guruh to'satdan Telegram tomonidan o'chirib tashlanganini aytmoqdalar. Telegram ma'muriyatidan kelgan izohda guruhga noqonuniy materiallar qo'yilayotgani borasida shikoyat tushgani haqida so'z boradi, ammo shikoyat kimdan kelgani hozircha noma'lum. Ammo talabalar tushkunlikka tushmay yangi guruh ochganlar va bu guruh a'zolari ham qisqa vaqt ichida 45 ming nafarga yetgan. Shundan so'ng yetakchi talabalarga turli joylardan qo'ng'iroqlar bo'la boshlagan. Jinoiy javobgarlikka tortish tahdidlari yangragan. BBC ushbu yetakchi talabalardan bu borada izoh olishga harakat qildi, lekin ular yaqinlarining tinchligi uchun hozircha izoh bermaslikni ma'qul ko'rishlarini bildirdilar. Ana endi talabalar tomonidan o'tkazilgan onlayn so'rovnomada ishtirok etgan 117 ming insonning 91% kontrakt puli kamaytirilsin deya ilgari surgan talabga Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi qanday munosabat bildirayotganiga nazar tashlasak. Vazirlik 2 avgust kuni e'lon qilgan bayonotda 1 apreldan ishga tushirilgan masofaviy ta'lim platformalarini dastaklash uchun katta mablag' sarf etilayotgani aytiladi. 3 avgust kuni vazirlik yana bir bayonot e'lon qilib, unda kontrakt pullarini kamaytirish maqsadga muvofiq emasligi bilvosita tilga olinadi. Vazirlikning tushuntirishicha, hozirda bakalavriat ta'lim yo'nalishlarining kunduzgi ta'lim shaklida bir talabani yillik o'qitish xarajatining eng kam miqdori stipendiyani hisobga olmagan holda 9 million 300 ming so'mni tashkil etmoqda. Amalda esa bazaviy to'lov kontrakt miqdori stipendiyasiz 6 million 400 ming so'm etib belgilangan bo'lib, joriy saqlash xarajatlarining 69%ini qoplamoqda. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, har bir bazaviy to'lov kontrakt asosida o'qiyotgan talaba
talabalar o'qitishning minimal xarajatlari uchun to'lovlarni 2 million 900 ming so'mga kam to'lamoqda, deyiladi vazirlik bayonotida. Ehtimol ushbu masalaga e'tibor qaratgan iqtisodchilar Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligiga xarajatlarni optimallashtirish orqali kontrakt narxlarini qayta ko'rib chiqib, o'z mijozlari bo'lmiş talabalarning talabini qondirish bo'yicha kerakli tavsiyalar berar. BBC esa voqealar rivojini kuzatishda davom etadi.